Uzangi зачинили modelimizni mana подушка chipraylarini qo'qiyapmiz. Chipraylarimiz qalin, фабричный. Miqlari ham mana ikki qatordan qoqilyapti. Заказной qilib xizmat bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Petilarimizni кожа lari фабричный, ichki astallarigacha ikki слой фабричный кожа. Кожа larimiz qalin, фабричный. Xizmat bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Profilda WhatsApp, Telegram nomerlarimiz bor. Xizmat bo'lsa, bemalol. Yeah.